Diqqat, bu xabar har bir xonadon, har bir oila, har bir tadbirkor uchun juda muhim. Hozir gap oddiy yangilik haqida emas, to'g'ridan to'g'ri cho'ntagingizga ta'sir qiladigan masala haqida ketmoqda. Chiroq, ya'ni elektr energiyasi tariflari 1 avgustdan oshishi haqida xabar berildi. Men bugun sizga bu o'zgarish nimani anglatishini, kim qancha to'lashi mumkinligini, kimlar ehtiyot bo'lish kerakligini va eng muhimi, ortiqcha pul yo'qotmaslik uchun hozirdan nima qilish kerakligini tushunarli qilib aytib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki ko'pchilik aynan mayda ko'ringan, lekin hisob-kitobda katta farq qiladigan joylarda xato qiladi. Hozir kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar vaqtida yetib bo'lsa, odam o'z xarajatini oldindan rejalashtira oladi. Avvalo oddiy tilda tushuntiraman. Elektr energiyasi tarifi deganda siz bir oy davomida ishlatgan har bir kilovat soat elektr uchun qancha pul to'lashingiz tushuniladi. Masalan, uyda chiroq yoqasiz, muzlatgich ishlaydi, televizor, kir yuvish mashinasi, konditsioner, dazmol, elektr choynak, kompyuter, telefon quvvatlagichlari ishlaydi. Bularning hammasi bir oy davomida umumiy iste'molni hosil qiladi. Hisoblagich shu iste'molni kilovat soat qilib ko'rsatadi va oxirida tarifga ko'paytirilib to'lov chiqadi. Oldin ko'pchilikning odati shunday edi, oy tugaydi, hisob keladi, odam to'laydi. Kimdir oldindan to'lov qiladi. Kimdir qarzdorlik yig'ilib qolsa keyin yugurib to'laydi. Ammo tarif oshsa, eski odat bilan yashash xavfli bo'lib qoladi. Chunki bir xil miqdorda elektr ishlatsangiz ham to'lov oldingidan ko'proq chiqadi. Ya'ni siz kechagidan ko'proq chiroq yoqqaningiz uchun emas, tarifning o'zi oshgani uchun xarajat ortadi. Bu o'zgarishning asosiy sabablari sifatida odatda elektr tarmoqlarini saqlash, ishlab chiqarish xarajatlari, yo'qligi narxlari, transformatorlar va liniyalarni yangilash, eskirgan infratuzilmani ta'mirlash, iste'mol oshib borayotgani kabi omillar aytiladi. Oddiy qilib aytsam, elektr energiyasi ishlab chiqariladi, uzatiladi, taqsimlanadi va oxirida xonadoningizga yetib keladi. Bu jarayonning har bir bosqichi xarajat talab qiladi. Agar tarmoqda eskirgan simlar bo'lsa, podstansiyalar zo'riqsa, yozda konditsionerlar, qishda isitgichlar ko'p ishlatilsa, tizimga bosim ortadi. Shu sababli tarif masalasi faqat bitta raqamning o'zgarishi emas, butun tizimdagi xarajatlarning aholi to'lovlariga aks etishidir. Lekin men bu yerda bir narsani alohida ta'kidlayman. Tarif oshgani bilan odam beparvo bo'lib qolmasligi kerak. Aksincha har bir xonadon endi elektr iste'molini aniq nazorat qilishi kerak. Chunki bugun 20 yoki 30 ming kilovat farq sezilmagandek tuyulishi mumkin. Ammo oy oxirida, ayniqsa katta oylarda bu sezilarli summaga aylanadi. Endi kimlar ko'proq xavotir olishi kerak, kimlar esa vaziyatni oddiyroq qabul qilishi mumkin. Shuni batafsil ko'rib chiqamiz. Eng birinchi guruh bu elektrni ko'p ishlatadigan xonadonlar. Masalan, uyda konditsioner doimiy ishlasa, elektr plita bo'lsa, suv isitgich elektrda ishlasa, isitish yoki sovutish tizimi elektrga bog'liq bo'lsa. Bunday oilalarda tarif oshishi darhol seziladi. Chunki ularning iste'moli oddiy xonadonga qaraganda bir necha barobar yugurib bo'lishi mumkin. Oddiy misol olaylik. Bir oilada oyiga 1000 kilovat soat elektr ishlatiladi. Bu oila asosan muzlatgich, televizor, chiroqlar, kir yuvish mashinasi, telefon quvvatlash va vaqti bilan dazmoldan foydalanadi. Agar tarif oshsa ham ularning umumiy to'lovi oshadi, lekin juda keskin sakrash bo'lmasligi mumkin. Chunki iste'mol nisbatan past. Endi boshqa oila olaylik. Uyda ikkita konditsioner, elektr choynak kuniga ko'p marta ishlaydi. Kompyuterlar doim yo'qilgan. Bolalar televizor ko'radi, suv isitish elektrda. Yozda esa sovutish tizimi deyarli har kuni ishlaydi. Bunday xonadon oyiga 500 yoki 700 kilovat soat ishlatishi mumkin. Tarifdagi kichik ko'rgan oshish ham bunday oilada katta farq qiladi. Masalan, siz oyiga 200 kilovat ishlatsangiz, tarifdagi har bir 100 so'mlik o'zgarish oyiga 20 ming so'm farq beradi. Lekin 700 kilovat ishlatsangiz, xuddi shu 100 so'mlik farq 700 ming so'mga chiqadi. Agar iste'mol 1000 kilovat bo'lsa, farq 1000 ming so'm bo'ladi. Mana shuning uchun men doim aytaman. Tarif yangilanishini faqat 1 kilovat narxi sifatida emas, o'zingizning real iste'molingizga ko'paytirib ko'rishingiz kerak. Ikkinchi guruh bu ijara uyda yashaydiganlar. Ko'p hollarda ijarachi hisoblagich ko'rsatkichini o'zi tekshirmaydi. Uy egasi aytgan summani to'laydi. Bu juda katta xato. Agar 1 avgustdan tarif o'zgarsa, iyul oyidagi iste'mol eski tarifda, avgust oyidagi iste'mol yangi tarifda hisoblanishi mumkin.
Shuning uchun 1 avgustga yaqin hisoblagich ko'rsatkichini rasmiy olib qo'yish kerak. Uy egasi bilan aniq kelishib oling. Qaysi sanagacha eski tarif, qaysi sanadan keyin yangi tarif bo'yicha hisob qilinadi. Aks holda keyin kim qancha ishlatgani, qaysi oyga qancha to'g'ri kelgani bo'yicha nizo chiqadi. 3-guruh bu kichik biznes egalari. Do'kon, sartaroshxona, tikuvchilik ustaxonasi, muzg'aymoq yoki ichimlik sovutgichlari, bor savdo nuqtalari, nonvoyxona, kompyuter xizmatlari, printer va kopiya markazlari, kichik kafe va oshxonalar elektr energiyasiga juda bog'liq. Masalan, kichik do'konda 2-3 ta muzlatgich bo'lsa, ular kecha-yu kunduz ishlaydi. Tarif oshsa, tadbirkorning tannarxi oshadi. Bu esa mahsulot narxiga, xizmat narxiga yoki foydaning kamayishiga olib keladi. Shuning uchun tadbirkorlar alohida hisob-kitob qilish kerak. Elektr xarajati oldin umumiy xarajatning necha foizini tashkil qilgan, yangi tarifdan keyin necha foizga chiqadi. Shundan keyin narx siyosatini ehtiyotkorlik bilan ko'rib chiqish kerak. 4-guruh bu ko'p qavatli uylarda yashaydiganlar. Bu yerda faqat xonadon ichidagi hisoblagich emas, umumiy foydalanish joylari ham bor. Kirish yo'lagi chiroqlari, lift, nasoslar, domofon, ayrim joylarda umumiy yoritish tizimlari elektr sarflaydi. Ba'zan odamlar o'z uyidagi to'lovni ko'radi. Lekin shirkat yoki boshqaruv kompaniyasi tomonidan hisoblangan umumiy elektr xarajatlari nega oshganini tushunmaydi. Tarif oshganda umumiy mulkka tegishli elektr xarajatlari ham ko'tarilishi mumkin. Shuning uchun ko'p qavatli uy aholisi boshqaruv kompaniyasidan yoki mas'ul shaxsdan umumiy elektr sarfi bo'yicha aniq ma'lumot so'rashi kerak. Endi kimlar nisbatan kamroq xavotir olishi mumkin? Agar sizning uyingizda elektr iste'moli juda past bo'lsa, masalan, oyga taqsim yoki 100 kilovat atrofida bo'lsa, tarif oshishi baribir ta'sir qiladi, lekin umumiy summada katta zarba bo'lmasligi mumkin. Ayniqsa uyda gaz plita bo'lsa, suv isitish elektrda bo'lmasa, konditsioner kam ishlatilsa, chiroqlar LED bo'lsa, xarajatni nazorat qilish osonroq bo'ladi. Ammo bu beparvolik qilish mumkin degani emas. Chunki tarif oshganda kichik tejash ham yil davomida sezilarli pulga aylanadi. Hayotiy misollar bilan tushuntiraman. Birinchi vaziyat 5 kishilik oila, 3 xonali uy. Yozda bitta konditsioner kechasi 6 soat ishlaydi. Muzlatgich eski model. Televizor har kuni 5 soat yonadi. Kir yuvish mashinasi haftasiga 1 marta ishlaydi. Bunday uyda iste'mol bemalol 3040 kilovatga chiqishi mumkin. Agar ular konditsionerni 19 darajaga qo'yib doim ishlatsa, iste'mol yanada oshadi. Agar 24-26 darajaga qo'yib, eshik derazalarni yopib, filtrni tozalab ishlatsa, sarf ancha kamayadi. Ikkinchi vaziyat. 2 nafar pensioner yashaydigan xonadon. Ular asosan kechqurun chiroq yoqadi. Televizor ko'radi, muzlatgich ishlaydi. Elektr choynakdan foydalanadi. Iste'mol beyiga 1000 kilo atrofida bo'lishi mumkin. Tarif oshsa, ularda ham to'lov ko'payadi. Lekin asosiy vazifa qarzdorlik yig'ilib qolmasligini ta'minlash. Chunki pensiya bilan yashaydigan oilalar uchun kichik qarz ham keyin katta bo'lsin bo'ladi. 3-vaziyat. Uyda talabalar yoki masofadan ishlaydigan odamlar bor. Kompyuter, notebook, monitor, router, telefon quvvatlash qurilmalari doimiy ishlaydi. Bularning har biri alohida katta iste'mol qilmasligi mumkin, lekin kuniga 10-12 soat ishlasa, oy oxirida seziladi. Ayniqsa kuchli kompyuterlar, o'yin kompyuterlari, server uskunalari bo'lsa, elektr sarfi oddiy notebookdan bir necha barobar ko'p bo'ladi. 4-vaziyat. Hovlida yashaydigan oila. Nasos bilan suv tortadi, elektr payvandlash ishlatiladi, tovuqxona yoki issiqxona yoritiladi. Yozda bir nechta ventilyator, qishda elektr isitgich ishlaydi. Bunday hovlilarda hisoblagich tez aylanishi tabiiy. Tarif oshganda hovli egalari ayniqsa ehtiyot bo'lishi kerak. Chunki ko'p hollarda sarf qayerdan kelayotganini odam o'zi ham sezmay qoladi. Endi istisnolar, nozik joylar va ko'pchilik e'tibor bermaydigan masalalarga o'taman. Birinchi nozik masala bu eski qarzdorlik. Agar sizda 1 avgustgacha elektrdan qarz bo'lsa, uni qanday tarifda hisoblashadi? Qaysi davrga tegishli qarz qaysi narxda turadi? Buni shaxsiy kabinetingizdan yoki elektr ta'minot korxonasidan aniqlashtiring. Ba'zan odam qarzni keyinroq to'layman deb yuradi. Lekin qarzdorlik ustiga yangi oylar qo'shiladi. Hisob aralashadi. Keyin tushunish qiyin bo'ladi. Eng to'g'ri yo'l tarif o'zgarishidan oldin hisoblagich ko'rsatkichini yozib olish. Qarzdorlikni tekshirish, imkon bo'lsa eski davr bo'yicha to'lovni yopish. Ikkinchi nozik masala bu hisoblagich ko'rsatkichlari elektr hisoblagich elektron bo'lishi mumkin, eski mexanik bo'lishi mumkin.
masofadan avtomatik o'qiladigan bo'lishi mumkin. Qaysi tur bo'lishidan qat'iy nazar siz o'zingiz ham nazorat qilishingiz kerak. O'tgan iyul kechasi yoki 1 avgust tongida hisobolagich ko'rsatkichini telefoningizga rasmga olib qo'ying. Rasmda sanab ko'rinmasa ham telefon galereyasida vaqt saqlanadi. Yaxshisi ko'rsatkichni daftar yoki telefon eslatmasiga ham yozing. Bu keyin hisobda chalkashlik bo'lsa sizga dalil bo'ladi. 3-masala bu imtiyozlar va ijtimoiy himoya. Ayrim toifadagi fuqarolar, kam ta'minlangan oilalar, ijtimoiy reyestrda turadiganlar yoki alohida yordam oladigan qatlamlar uchun kompensatsiya, subsidiya yoki boshqa qo'llab-quvvatlash mexanizmlari bo'lishi mumkin. Men bu yerda hammaga bir xil narsa beriladi deb aytmayman. Chunki har bir hudud va har bir toifa bo'yicha tartib rasmiy qarorlar asosida belgilanadi. Lekin siz kam ta'minlangan oila bo'lsangiz, mahallaga, ijtimoiy himoya bo'limiga yoki tegishli tashkilotlarga murojaat qilib, elektr xarajatlari bo'yicha qanday yordamlar borligini so'rashingiz kerak. Ko'p odamlar o'ziga tegishli yordamdan bexabar bo'lgani uchun undan foydalanmaydi. 4-masala bu noqonuniy ulanishlar. Tarif oshganda ayrimlar o'ylashi mumkin. Hisoblagichni chetlab o'taman, qo'shindan ulab olaman, simni yashirin tortaman. Men bunday yo'lni qat'iyan tavsiya qilmayman. Bu nafaqat jarima va huquqiy javobgarlikka olib keladi, balki yong'in, qisqa tutashuv odam hayotiga xavf tug'diradi. Bundan tashqari, noqonuniy ulanishlar tarmoqdagi yuklamani oshiradi, transformatorlar kuyadi. Oxirida butun mahalla chiroqsiz qolishi mumkin. Tejashning yo'li qonunni buzish emas, iste'molni oqilona boshqarishdir. 5-masala bu maishiy texnikaning holati. Eski muzlatkich, nosoz konditsioner, chang bosgan filtrlar, noto'g'ri ishlaydigan suv isitgich, shikastlangan simlar ko'proq elektr yeydi. Masalan, muzlatkichning rezina eshigi yaxshi yopilmasa, u ichkarini sovutish uchun ko'proq ishlaydi. Konditsioner filtri chang bo'lsa, u havoni yaxshi aylantirmaydi va motor ko'proq zo'riqadi. Elektr choynakda qalin cho'kma bo'lsa, suv sekin qaynaydi va ko'proq energiya ketadi. Bular kichik ko'rinadi, lekin oy davomida yig'iladi. 6-masala bu tarif va iste'mol pog'onalari. Ayrim tizimlarda iste'mol miqdoriga qarab narx farqlanishi mumkin. Ya'ni ma'lum chegaragacha bir narx, undan oshsa boshqa narx. Agar shunday tartib amal qilsa, odamlar chegarani bilishi juda muhim. Chunki masalan, oyga 200 kilovatgacha bir narx bo'lsa, 2050 kilovatdan keyin hisob boshqacha chiqishi mumkin. Men hozir sizga aniq chegarani aytishdan oldin doim rasmiy manbani tekshiring deyman. Chunki hudud, toifa va qarorga qarab tartib farq qilishi mumkin. Lekin prinsip bitta. O'z iste'molingizni bilmasangiz, qaysi narxga tushayotganingizni ham bilmaysiz. 7-masala bu uyda bir nechta oila yashashi. Masalan, bitta hovlida ota-ona, farzandlar, kelinlar, nevaralar yashaydi. Bitta hisoblagich, lekin iste'mol ko'p. Bunday joylarda kim qancha ishlatyapti degan gaplar ko'payadi. Agar xarajat adolatli bo'lishini istasangiz, katta elektr iste'mol qiladigan qurilmalarni aniqlang. Kimning xonasida konditsioner bor, kim elektr isitgich ishlatadi, kim ustaxona uskunalarini ishlatadi. Oilada ochiq kelishuv bo'lmasa, tarif oshgandan keyin nizo kuchayadi. 8-masala bu oldindan to'lov. Ba'zi abonentlar elektr uchun oldindan pul tashlab qo'yadi. Tarif o'zgarganda bu pulning qaysi qismi eski narxda, qaysi qismi yangi narxda hisoblanadi. Tizim qanday ishlaydi? Buni aniqlashtirish kerak. Chunki odam 500 ming so'm tashladim, endi uzoq yetadi deb o'ylaydi. Lekin tarif oshgandan keyin o'sha summa avvalgidan tezroq tugashi mumkin. Shaxsiy kabinetingizni, SMS xabarlarini, bank ilovalaridagi to'lov tarixini kuzatib boring. Endi eng muhim qism, nima qilish kerak? Men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, bugunoq elektr hisoblagichingizni tekshiring. Ko'rsatkichni yozib oling. Oxirgi to'lov kvitansiyasini toping. Qarzdorlik bormi? Ortiqcha to'lov bormi? Shuni aniqlang. Buni bank ilovasi, to'lov tizimlari, shaxsiy kabinet yoki elektr ta'minoti korxonasining xizmatlari orqali ko'rish mumkin. Agar internetdan foydalana olmasangiz, hududingizdagi elektr ta'minoti bo'limiga murojaat qiling. Ikkinchi qadam, oxirgi 3 oy yoki 6 oy iste'molingizni solishtiring. Masalan, may oyida 1 taqidi kilovat, iyunda 2-6 kilovat. Iyulda 430 kilovat bo'lgan bo'lishi mumkin. Nega iyulda oshdi? Konditsioner ko'p ishladimi? Mehmon keldimi? Uyda ta'mirlash bo'ldimi? Elektr plita ko'proq ishladimi? Sababni topsangiz, tejash yo'lini ham topasiz. Ko'p odam faqat hisob kelganda jahli chiqadi, lekin iste'mol sababini tekshirmaydi. 3-qadam, eng ko'p elektr yeydigan qurilmalarni ro'yxat qiling.
konditsioner, elektr isitgich, suv isitgich, dazmol elektr cho'ynak, mikroto'lqinli pesh, kir yuvish mashinasi, eski muzlatgich, elektr plita, nasos, payvandlash apparati. Bularni qanday ishlatayotganingizni ko'ring. Masalan, konditsionerni eshik ochiq holda ishlatish pulni havoga sovurish bilan teng. Elektr cho'ynakni har safar to'ldirib qaynatish ham ortiqcha sarf. Kerakli miqdorda suv qaynating. Kir yuvish mashinasini yarim bo'sh holatda har kun ishlatgandan ko'ra to'liq yuklama bilan kamroq ishlatish foydaliroq. 4-qadam LED lampalarga o'ting. Agar uyda hali ham eski cho'g'lanma lampalar bo'lsa, ularni almashtirish kerak. Masalan, 6 vatli eski lampaning o'rniga 9 yoki 12 vatli LED lampa qo'ysangiz, yoritish deyarli saqlanadi. Lekin sarf bir necha barobar kamayadi. Uyda 10 ta lampa bo'lsa va ular har kuni bir necha soat ishlasa, bu oy oxirida seziladi. Ayniqsa hovli, yo'lak, oshxona va bolalar xonasida chiroq ko'p yonib qoladigan bo'lsa, LED lampalar juda muhim. 5-qadam, konditsionerdan to'g'ri foydalaning. Haroratni 18 darajaga qo'yish shart emas. 24-26 daraja ko'p hollarda yetarli bo'ladi. Deraza va eshiklarni yopib ishlating. Filtrlarni tozalang. Quyosh tushadigan xonada pardani yoping. Agar xona issiq havo bilan to'lib turgan bo'lsa, avval qisqa muddat shamollatib, keyin konditsionerni yoqing. Konditsionerni yoqib qo'yib, uyda hech kim bo'lmasa, bu to'g'ridan to'g'ri ortiqcha xarajat. 6-qadam, hujjatlarni tayyorlab qo'ying. Agar sizda hisob noto'g'ri chiqqan deb o'ylasangiz, og'zaki shikoyat bilan cheklanib qolmang. Sizga hisoblagich raqami, abonent kodi, pasport ma'lumotlari, oxirgi to'lov kvitantsiyalari, hisoblagich ko'rsatkichining rasmi, murojaat matni kerak bo'ladi. Murojaat aniq yozing, qaysi sanada qanday ko'rsatkich bo'lgan, qaysi davr uchun qancha hisoblangan. Nimani tekshirib berishni so'rayapsiz. Masalan, men falon abonent raqami bo'yicha 31-iyul kuni hisoblagich ko'rsatkichi shuncha bo'lganini bildiraman. Avgust oyidagi hisob kitobni qayta tekshirib berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. 7-qadam, mahalla yoki ijtimoiy himoya organlari bilan bog'laning. Agar oilangiz kam ta'minlangan bo'lsa, nogironligi bor shaxs bo'lsa, doimiy davolanish xarajatlari bo'lsa, pensionerlar yolg'iz yashasa, o'zingizga tegishli yordam turlarini so'rang. Buning uchun pasport, oilaviy holatni tasdiqlovchi hujjatlar, daromad haqidagi ma'lumotlar, ijtimoiy reyestrga oid ma'lumotlar kerak bo'lishi mumkin. Har bir holatda talab qilinadigan hujjat farq qiladi. Shuning uchun mahalladagi mas'ul xodimdan yozma yoki aniq ro'yxat so'rang. 8-qadam, oilaviy limit belgilang. Masalan, o'tgan oy 400 kilovat ishlatgan bo'lsangiz, bu oy 300-350 kilovatdan oshirmaslikni maqsad qiling. Har hafta hisoblagichni ko'ring, oy tugashini kutmang. Agar oyning 10 kunidayoq sarf tez ketayotganini ko'rsangiz, qolgan kunlarda ehtiyot bo'lasiz. Bu juda oddiy, lekin juda samarali usul. Pulni tejash uchun avval raqamni ko'rish kerak. 9-qadam, bolalarga ham tushuntiring. Ko'p uyda chiroq xonadan chiqilgandan keyin ham yonib qoladi. Televizor hech kim ko'rmasa ham ishlaydi. Kompyuter tunda ham o'chirilmaydi. Telefon quvvatlagichi rozetkada qoladi. Bitta bola yoki bitta kattani ayblash kerak emas. Oilada umumiy odatni o'zgartirish kerak. Chiroqni o'chirish, qurilmani keraksiz ishlatmaslik, konditsioner yo'qilgan xonada eshikni yopish, bular oddiy madaniyatga aylanishi kerak. 10-qadam, shubhali hisob bo'lsa, darhol tekshirtiring. Hisoblagich birdaniga juda katta ko'rsatkich berib yuborsa, avval o'zingizning iste'molingizni tahlil qiling, keyin mutaxassis chaqiring. Nosoz hisoblagich, noto'g'ri ulanish, qo'shnining simi aralashib ketgani, umumiy tarmoqdagi xatolik kabi holatlar kam bo'lsa ham uchraydi. Lekin buni isbotlash uchun dalil kerak. Shuning uchun rasm, kvitansiya, murojaat raqami, javob xati hammasini saqlang. Xulosa qilib aytaman, 1 avgustdan chiroq tariflari oshishi haqidagi xabar oddiy yangilik emas. Bu har bir oilaning oylik byudjetiga, tadbirkorning xarajatiga, ijara uyda yashayotgan odamning to'loviga, pensionerning rejasiga, ko'p qavatli uylarning umumiy xarajatlariga ta'sir qiladigan masala. Eng xavfli holat bu bexabarlik va nazoratsizlik. Hisoblagichni ko'rmaslik, qarzdorlikni tekshirmaslik, eski odatlar bilan elektr ishlatishda davom etish oy oxirida kutilmagan katta hisobga olib kelishi mumkin. Men tavsiya qiladigan eng muhim ishlar shular. Hisoblagich ko'rsatkichini yozib oling. Qarzdorlikni tekshiring, 1 avgust atrofidagi raqamlarni rasmga oling. Ko'p elektr yeydigan qurilmalarni nazorat qiling. Rasmiy manbalardan tarifni aniqlang. Kerak bo'lsa murojaat qiling. Imtiyoz yoki yordamga haqli bo'lsangiz
hujjatlarni tayyorlang. Tejash degani qorong'uda o'tirish emas. Tejash degani elektrni aqlli ishlatish, o'rtacha sarfni kamaytirish va hisob kitobni qo'lda ushlab turishdir. Sizning hududingizda yangi tariflar bo'yicha hisob qanday chiqyapti? Oldingi oyga nisbatan to'lovingiz oshdimi yoki hali sezilmadimi? Fikringizni kommentariyada yozing. Boshqalar ham real vaziyatni bilsin. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Chunki men bunday muhim xabarlarni oddiy tilda, raqamlar va amaliy maslahatlar bilan tushuntirib boraman.